Bir xotin podvaliga kirib eski tushki narsalarni ichidan Aloviddinning sehrgar chirog'ini topgan ekan. Anekdotlashadi bu narsa. Bunda so'lasak, bu etib ichidan jin chiqdi. Begim, buyuring deb qo'rqib ketibdi ayol. Nimani buyuraysiz? Nimani buyursaz bo'yining hammasi. Hammasini qilasamsa, hammasini yozibdi. Hammasini qilaman. Bo'lmasa senga bitta buyuraman. Buyuring. Erta bilan erim uyqudan ko'zini ochishligi bilan birinchi bo'lib meni ko'rsin. Kuni bilan e'tibori, diqqati, fikri, xayoli menda bo'lsin. Kechqurun erim uyquga ko'zini yumayotganda ham oxiri ko'rganim men bo'lay. Shuni qila olasam desa qilaman debdi. Qil desa xotinni sensorli telefonga aylantirib qo'ygan ekan. Xotinimiz ham shu, sirdoshimiz ham shu xol. Azizlar, buni qo'yaylik. Ota-bobolarimiz shusiz baxtli yashashdi. Shusiz ajrim bo'lmadi. Shusiz aka-uka bir-biridan yuz ko'rmas bo'lmadi.